Poytaxtimizda ayanchli avtohalokat sodir bo'ldi. Oqibatda 20 yoshli yigit hayotdan ko'z yumgan. Ushbu mudhish yo'l transport hodisasi nimani ortidan va qanday yuz berdi? Dastlabki lavhamizda ana shu xususda so'z boradi. Joriyning 11-may kuni soat taxminan 7:30lar atrofida Yangi hayot tumani Toshkent xalqa aylanma yo'lida ayanchli yo'l transport hodisasi yuz berdi. Ma'lum bo'lishicha Nexia 2 rusumli avtomashinani boshqarib ketayotgan haydovchi rul boshqaruvini yo'qotib, yo'l chetida o'rnatilgan yoritish stuniga borib urilgan. Ming afsus, 2000-yilda tug'ilgan avtomashina haydovchisi olgan tan jarohatlari oqibatida voqea joyida hayotdan bevaqt ko'z yumdi. Ko'rib turganingizdek, yo'l transport hodisasi o'ta ayanchli ahvolda yuz bergan. Ortiqcha ta'rifga o'rin yo'q. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, ushbu yo'l transport hodisasini kelib chiqish sababi haydovchini belgilangan tezlikni me'yorda oshirganligi bo'lmoqda. Ushbu holat barchamizni ogohlikka chaqiradi. Shu o'rinda barcha yo'l harakat qatnashchilaridan, haydovchilarimizdan, yo'llarda harakatlanayotganlardan hushyorlikni yo'qotmasdan belgilangan tezlikni me'yorda oshirmasdan, shuningdek ruhiy charchoq holatda transport vositasini boshqarmasliklarini yana bir bora yo'l harakat qoidalariga qat'iy amal qilishlaringizni so'rab qolamiz. Hozirda mazkur holat yuzasidan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tergov boshqarmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Tergov harakatlari davom etmoqda. Shu o'rinda eslatib o'tamiz. Aziz yurtdoshlar, yo'l harakati qoidalariga doimo rioya qiling.